Hurmatli Surxondaryo viloyati fuqarolari hamda viloyatimizga tashrif buyurgan mehmonlar. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi. Viloyatimiz hududida koronavirus infeksiyasining tarqalib ketishini oldini olish maqsadida 2020 yil 23 mart kunidan boshlab viloyatimiz hududidagi yo'nalishli yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalarining harakati vaqtinchalik va Darband muntazam yo'l patrul xizmati maskanining faoliyati 2020 yil 24 mart kunidan boshlab vaqtinchalik to'xtatilganligini ma'lum qilamiz. Viloyatimiz hududida ayni vaqtda bo'lib turgan boshqa viloyatlardan tashrif buyurgan fuqarolarimizning yashash manzillariga yetib olishlari va yuk transport vositalarining harakatlanishlari bundan mustasnodir. Unutmang, mavjud karantin qonun qoidalarini buzish dastlab ma'muriy, so'ngra jinoiy javobgarlikkacha bo'lgan choralar ko'rilishiga sabab bo'ladi. Vohamiz fuqarolaridan zarur bo'lmagan holatlarda ko'chaga chiqmasliklarini, o'rnatilgan karantin qonun qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Viloyatimiz hududida harakatlanayotgan yo'nalishsiz transport vositalari haydovchilaridan yo'l-kira narxlarini asossiz ravishda oshirmasliklarini iltimos qilib so'rab qolamiz. Zero O'zbek xalqi azal-azaldan insonparvar, xalqparvar bo'lib kelgan. Ushbu an'anaga sodiq qolaylik.